Disclaimer. Ushbu kanalda videolarımın yegona maqsadı qumor oyunlardagi tajribamni baham ko'rish va o'yin kulgu taqdim etishdir. Unutmang, qumor oyunlari pul ishlash yo'li emas va qaramlikni keltirib chiqarishi mumkin. Sizning xatti-harakatlaringizga faqat o'zingiz javobgarsiz. Video 18 yoshdan kattalar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum azartniklar, qalaysizlar? Xullo yaxshimi? Charchamasdan yuribsizlarmi? Bir games ko'ramiz. 8 million bilan kirdim. Games tomonidan ko'ramiz. Bugun men chiqargan videoni ko'rgan bo'lsanglar, 56 million Green Chili'den oldum. Sekin-sekin yana o'ylar boshlab oldim. Green Chili bugun pizdets berdi, borku. Xuyet qilib qoldim. 200 mingni aylantirib bonusga ushadim. Bonusga ham qanaqa tushdi? Yorildi-yu. O'zi aylantirgan paytim tushmadi, nu yorildi. Yorilgandan keyin uzi bonusni aylantirishlar, bonusni aylantirishdan 200 ming so'mdan aylantirayotgan bo'lsam, menga 57 million berdi. 56 million 900 ming. Shunda pastda 2.5 ming x bo'ladi-da. 2500 x. Prosta super o'yin bo'ldi bugun. Endi bir games ko'ramiz. Kristaldan boshladim. Balansda normal summa bor. Bemalol 15 million qilishga yetadigan summa bor. 15 milliondan kam qilish kerak emas. Uje bosish kerak. Kamida 15 million qilib chiqib ketish kerak. Ko'ramiz 200 mingga 400 ming. Davay bitta. Oh, voy blin. Bitta da. Bitta da emas, ikkinchisida uje mana 2 million bor. Chiqamiz kristaldan oldim 2 million. Endi pay detonat. Buni qaranglar, yangilangandan keyin boshida o'sha eslaysizlarmi, doskan ustiga tashab yurardi. Undan keyin yangilanib boshqacha bo'ldi, mana endi yangilanib umuman boshqacha bo'lgan. Bitta da 7 ni berib yubordi. 7 dan katta, 7 dan kichik, 7 dan kattani ber, 7 dan katta. Harom 7 ni ko'p beryapti-da. 7 dan katta. 7'den küçük, hop 7'den küçük olamam. 7, 7. 7'den katta, davay. Bitti 7'den küçük gereyim hangi? 7'den katta, küçük. Yana katta. 7'den küçük, 7'den küçük. Oho, 7 gel. Bunu karaylar. Summan yaz bu muydu? Ben bana yaz bularken. 7'de 200 mi? Yok. Yana bitti. Yok. Xo'p. Oshiramiz 400 ming. Voy, chiqa qolgan, 7 dan kichik. Yaxshi, yaxshi. Ibning 7 dan baland. 7 ga. Xo'p, blet. Vobshe adashib ketdim. 800 ming 7 ga. 7 dan kichikka. 7 dan kichik yaxshi. Jalab 7 ni ber. 7. Voy bilin 7 ni oldim. Yangilangan vobshe yoqmadi menga. Chiqaman bo'ldi. 12 million bo'ldi balansda. Melbet bilan xush kelibsiz. Bonusini qo'lga kiriting. Rasmiy ilova orqali ro'yxatdan o'tishda promo kod joyiga azartnik 55 kalit so'zini kiriting va Casino Plus o'yinlar bo'limini faollashtirib, birinchi depozit uchun 3 million so'mgacha bonusni, bundan tashqari, slotlar uchun 150 tagacha free spinlarni qo'lga kiriting. Rasmiy APK'larni Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Nimalar bo'lib ketgan yangilanib? Men pastdi bir 1.5 oyla kirmadim. 1.5 oydan kamroq, 1 oy. 1 oy menimcha kirmadim. Polni o'ynamay qo'ydim. Mana yana qaytadan kirib o'ynayapman. Ko'ryapsizlar, yangilanib nimalar bo'lib ketgan bu? Farqi yo'q, короче, bizga YouTube bersa bo'ldi. 250 ming aylantirish boshladim. Bitta da katta summadan boshlab yubordim, to'g'risi. Xo'p, nechuo 500 mingdan qo'yaman. Chiqib kirdim 500 mingdan scratch card. Bitta 10 bersa bo'ldi, men o'yindan chiqib ketaman. Bitta 10. Ay, bitta 10 bermadi. 2 ham bermayapti-da. 10 yo'qda tursin, 2 bermayapti. O bergan biror narsa. Ay, o'zim 8 million pulim qoldi yana. Xo'p, vampir o'ynaymiz. Scratch card'ga qaytib kiraman hozir. Normal. Oz, vash.
shibalar. Hop. Bo'ladi, vampirchi bu ham birdaniga berib olish mumkin. 250 mingdan. Dai. Yo'q. Yana yo'q. Yana. Давай. Permilikiz yo'q. Короче, 300 mingdan. Bitta yaxshi summa tushadi da hozir. Bitta bilan 4x 5xlardan tushiversa-da 3 million. Kam. Kam tushdi, lekin 3 million berdi-da. Nu chiqaman bo'ldi. Kiz 50 mingdan da. Bitta berish kerak da, hatto 8 mi, 6 mi berish kerak. 2 ham bermayapti. Men kirganimdan beri 1 so'm yutmadim. Mana 2 ni berdi. Davay, davay, biror narsa ber. Qancha bu tor? 4x mi shunda? 6x ekan, 6x berardi. Yana 10 millionga qaytdik. Xo'p. Fruit cocktail. Aylantirib aylantirib hamma-hammasidan o'ynab-o'ynab ko'ramiz. O'z scratch kartdan bilan hech bo'lmasa 14 million. Voy, blin, fruit cocktail bo'lgan qaraylar endi. Blin, vobshe g'alati bo'lib qolgan o'yinlar. Kicks. Yangilanib ketganda hammasi yangilanib ketgan. Olma yo'q edi menimcha. Olma bormidi oldingi eski versiyada. Olma bor edi, olma bor edi, esladim. Olma 5, olma 5x. Mana bu bombochkan o'rniga banan bor edi, eslaysizmi? Beş yüz mingdan, davay. Polni oqiz yotibdi. Yana minus. 2. Vay blin. Tarvuz tushmaydi. Olma tushish kerak-da. Olma 5x. Yana 2. Yo'q. Vay harom. Sakki 150 min, davay. Bombochka tushdi. 2x ham tushgan yo'q daj. Bo'l oqdi bu. Vay suka, blin. 244 min. 1 milyondan 3'te koyamam, bo'ldi, berse berdi, bermese tugadi. Boşta normalni berib turgan birdan to'xtab qoldi. Ay, suka, oqizdi. Boshida yaxshi berdi-yu, bu yog'iga oqizdi-da. Ну ничего, do'stlar, keyingi videoda ko'rishamiz, charchamanglar.